oxirgi kunim ko'rdim o'tgan oldida mani yorimi labi o'tgan labida naqadar azob naqadar qiyin sevgan yoring o'tganiki bo'ladi tayin bilasanmi buni eslab yashash qanaqa qiyin san o'ylamasang ham kerak axir senga bir tiyin kelib kelib sanga man ishonganimni qara soxta yuridan bo'lay sandan sovg'a bir yara ko'nikkanim sevgandim mayli bo'lsa ham og'ir yuragimni bekitgandim ko'chada yoqsa yomg'ir bellaringdan qichgandim san maniki deb o'ylardim uzr go'zalim xato bu shu xayolda adashdim mayli mani tark etding o'zga bilan baxtlisan manda eski oshig'ingga e'tibor ham bermaysan osmonsan o'zingcha sandan boshqa go'zal yo'q ey assalom yerga tush o'tda baxt topolmaysan qani o'sha orzular qani o'sha tuyg'ular manga bergan o'sha vazalar shunchalik osonmidi soxta so'zlar berishing